Atigi 55 ming so'mga Meto brendidan офисной мышка. Мышка miz беспроводной, batareyka orqali ishlaydi. Kompyuteringizga xohlasangiz USB orqali, xohlasangiz Bluetooth orqali ulab ishlatsanglar bo'ladi. O'zini komplektidan batareykasi ham chiqadi. Bosilishlari ham yumshoq. Asabingizga o'ynab, ortiqcha tovushlarni chiqazmaydi. Maksimal 1800 DPI gacha. Мышка mizda ergonomik dizaynda ishlab chiqarilgan. Ko'p vaqt kompyuteringizda ishlasanglar ham qo'llar qolmaydi. Bu мышка mizni korporativlik ham olsanglar bo'ladi. Soni juda ham ko'p. Do'konlarimizdan kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Доставка xizmatlarimiz ham bor.